Lion matoli ko'ylaklarni bilganlar biladi, bilmaganlar bu obzordan keyin bilib olishadi. Lion matosi tanaga 100% havo o'tkazadi, sintetika bo'lmaydi, muzdekini ushiydi, kirishmaydi, rangi chiqmaydi, oqarmaydi, g'ijim bo'lmaydi, har taraflama komfortli mato hisoblanadi. Bunaqangi ko'ylaklarimizni har bitta o'zini sevgan opa-singillarimizning zo'r varianti. Qaranglar, ko'ylakning modeli juda ham zo'r. Tek qismlari keyingina fasonda, albatta chunchiklari ham bor, ko'rsanglar bel qismlarida bog'ichlari ham bor. Albatta beliga moslab taqvasinglar bo'ladi. Oldilari xrustallar bilan ishlangan, yoqalari esa stoga hammaga ham bitada tushadi. Qo'l qismlari ham manjetli, juda ham chiroyli variantdan. Buni sizlarga ranglarni ko'rsatib o'taman. Albatta oxirigacha ham kuzatsanglar, narxi bilan. Rasvetkalarni qaranglar, shunaqangi ajoyibgina rasvetkalar olib kelganmiz. Oldi qismlari ham skromniy variantda, shunaqangi qo'l mehnati asosida xrustallar bilan ishlangan. Rasvetkalarni ko'rsatib o'taman. Juda ham ajoyibgina rasvetkalarni olib kelganmiz. Narxlari ham bo'm-bo's ketgan narxda sizlar uchun. Qaranglar, rangini qanaqangi chiroyli rasvetkalarni olib kelganmiz. Kiygan darisi ham yarashimli, mazza qilib kiysanglar bo'ladi. Va bir assortimentni ko'ryapsizlar. Sizlar umuman rang tanlashda qiynalib o'tirmaysizlar. Shunaqangi ranglari bilan taxlab qo'yganmiz. Firmada qanaqa rang chiqayotganmiz, hammasini bizdan tavsiyalar bo'ladi. Mana bunaqa nafis ranglarni qaranglar, qanaqangi chiroyli turadi. Teglari ham keyingina fasonda, ichili ham ko'rinmaydi. Shunaqangi ajoyib kiyganda bor. Yorqin ranglar ham endilikda mavsumga, issiq kunlarga mosdi. Mana buni qaranglar, qanaqangi chiroyli. Bu ko'ylagimizni umuman dazmol ham qilib o'tirmaysizlar. Faqat olib baraka topib kiyaverasizlar. Mana bu rasvetka ham ko'pchilikka bittada yoqadi. O'ta kapriznilarni ham ko'ynini bittada olib qo'yadi. Bu ranglarni qaranglar, qanaqangi ajoyib rasvetkalarni olib kelganmiz. Mana ko'ryapsizlar. Keyingi ranglarni ham qaranglar, qanaqangi chiroyli turib beradi. Mazza qilib kiyaverasizlar. Bu rasvetkasini ham ko'rsatib o'taman. Razmerlari esa 1XL razmerdan boshlanadi, 5XL razmerligicha. Eng kichkinasini kiyib olganman. Turishini ko'rib turibsizlar. Hozirda bo'yim 1.72. O'zingizlarning bo'ylarini hisobini olasiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, skidka narxida sizlar uchun 345 ming so'mdan oddiylari bilan almashtirmaymiz. Shunaqangi ajoyib original ko'ylaklarni bizning magazindan tezda xarid qilib olish maslahat beraman. Chunki sonlari juda ham kam qavatda. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Bu ko'ylagimizni Toshkent shahar Shayxontohur tumanidagi hamda Toshkent shahar Farxatskiy bozor yonidagi magazinimizdan ham bemalol xarid qilaverasizlar. Magazinlarimizda har doimgidek ertalab 9 dan kechki 23:00 gacha sizlarning xizmatingizda. Zakaz bo'yicha, lokatsiya bo'yicha tegdi raqam qoldirganmiz. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Sizlar eng zo'rlarga munosibsizlar.